Hürmetli vatandaşlarım, leksiyemizi devamlaştırırız. Hem de tüvenki bir parça makalının başındaki mavzusu qarapla ben ese okumayı degendi ki okup baksam, yani rast yalğanlığı işençim tazı kamil bombağanlığı için bunu sizlerge tanıştırış cüret kılalmagan edim. Bırak en ahire bu Angliyadaki Pul Muamele gazetinin bir iki cümle sözü bilen bu makalıga baha berilgenligi için ben bu rastlığı yalğan qaraganda köprek okşaydı degen maksatda bu makalını bir tayyorlap geldim, leksiya qilib sizlarga so'zlayman vatandoshim. Anlaşla qaraganda BDH yig'inida 10 oyda Jiang Zemin Zhengqin Xunlarni bartaraf qilish qaror qilindi. Mavzuli xabar 8 oyning 15 kuni Vanvitor betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Kompartiyaning ichki ishlardan xabardor prinsiga chiqqan bir nafar mayor Shenzilin tashqariga oshkorlab mundaq ko'rsatdi. BDH yig'ini yuqori qatlamdagilar Jiang Zemin bilan Zhengqin Xunni bartaraf qilish to'g'risida o'rtaq tunish hosil qildi. Belki 10 ayda ochiladigan 6 navbatlik umumiy yig'inda amaliylashtirishi mumkin. Tashqari dunyodagi Rais Xi Jinping Jiang Zemin bilan Zhengqin Xunni aralashquchi omillar yoki putlaqashang paydo qilguchi omillar deb tozalaydi ekan. Ümit Sadası Radyo 8 ayının 16 günde xabar tarqatib Shenzilingning oshkorlashicha bu yil BDH yig'inida muhim bir qaror ma'qullangan. O bo'lsa-mu Jiang Zeminni Zhengqin Xunni bartaraf qilish to'g'risida o'rtaq tunishga kelish. Bartaraf qilish to'g'risida o'rtaq tunish kelish bu intayin muhim masaladir. Navbatda shart pishib yetildi. Birinchi, Xi Jinping chirikli qarıştırış orqali inovatini tikladi Jungo mamlakatida. İkinci 8 ayning 15 kundan Jungoning har qaysi harbiy rayollari boshlab Jungoning har qaysi harbiy rayollari 5 harbiy rayonga harbiy huquq topshirdi. 2 milyondan ortiq Jungo armiyasi qo'mondonlik qilish huquqi Rais Xi Jinpingning qo'liga o'tib, uning nazarida vaziyat yaxshi bo'lib qolganligining kapolati bo'lib qoladi. Demek harbiylarning huquqini Rais Xi Jinping qo'liga markazlashtirdi degan gap. Shenzilin mundaq hisobida xalqning qo'llashi bo'lganda, miltiqning qo'llashi bo'lganda Xi Jinpingning o'rni mislsiz mustahkamladi. Rais Xi Jinpingni xalq qo'lladi, miltiq ya'ni armiya qo'lladi. Shundaqla nima qildi? Xi Jinpingning o'rni mislsiz mustahkamlandi. Şunu Jiang Zemin bilan Zhengqin Xunning meselesini bir taraf qiladigan vaziyat pishib yetildi deb hisobladi. Shenzilin faraz qilib mundaq ko'rsatdi. 10 oyda ochiladigan 6 navbatlik umumiy yig'in Jiang Zeminni Zhengqin Xunni bir taraf qilish paristidir. Avval partiya içinde uqtirish qilib, ondan adliya qonun tartiblariga yo'llaydi. Uning qarashicha armiya qattiq chiriklashgan. Guboshyon Shui Sayhu qatorliq general marshallarga pul yo'llab bermagan faqat 2 kishi armiya ichida faqat 2 kishi qolgan. Uning biri Liu Yaju, uning yana biri general Liu Yuan, Li Shaoqining o'g'li. Tasavvur qilishga bo'ladiki, 7 harbiy rayonning hammasida ularning adimi bor. Guboshyoning adimi bor, shu Sayxuning adimi bor. Intayin xatarlik. Mana bular Rais Xi Jinpingning Jiang Zeminning masalasini bir taraf qilishga ehtiyotchan pozitsiya qo'llanib kelganligining sababidir. Bu qatam BDH yig'ini Xojintao, Jo'rongji qatorliqlar qatnashdi, faqat Jiang Zeminning qarisi ko'rinmadi. Shenzilingning deyishicha, Jiang Zemin erkinlikni yo'qotib, kontrollik tushganmish. Jiang Zeminni bir taraf qilishni doirlab, puxta o'rinlashtirib etibdi. Ba'zilar Xi Jinping Jiang Zemin Zhengqin Xunlarga qo'l sola olmaydi deyishdi. Bu kishilar Jungoda siyosatning sababini tushunmaydigan kishilardir. Jungoda siyosatning sabablarini tushunmaydigan kishilar deyishdi. Bu ikisi bir taraf qilmasa, agar bu ikkisini bir taraf qilmasa, Jungoda ofat tugamaydi. Bu hayot mamatlik kurashdir. Angliya pul muomala gazeti
tahlil qilib 8 ayning 15 kuni mundaq ko'rsatdi. Jiang Zemin Xi Jinpingning siyosat yurgizishiga qarshila paydo qilguvchi bir omil deb qaraldi. Reis Xi Jinping Jiang Zemin va uning guruhi tarafdan to'sqinlikqa uchirdi. Shunga Reis Xi Jinping bu to'sqinlikni, ya'ni Jiang Zemin Xi Jinping guruhini tozalamoqchi bo'ldi.